din qur'onning asl eng markaziy asosiy narsasi nima bizga o'rgatilgan narsalarda har xil tarqoq ma'lumotlar o'rgatilgan kalima keltirasan namoz o'qiysan ro'za tutasan hajga borasan ana undan keyin ularni ichida turli narsalar bor badan harakatlari bilan bog'liq va boshqa başqə boshqalar lekin asl nima asl nima har bir voqeada bir asl bo'lish kerak masalan bir ishga kirasiz u yerdagi asl eng oxirgi yakuniy narsa nima maosh olish yoki bir mahsulot ishlab chiqar chiqarasiz nima endi buni eng yakuni buni sotish qancha ko'proq sotiladigan bo'lsa va qancha şey ko'proq daromad olinadigan bo'lsa bu shirkatni qurish bu mahsulotni ishlab chiqarish o'zini oqladi yoki oqlamadi degan o'lchov shu bo'ladi bir joyga ishga kirib maoshingiz qancha şey, yo'q men maosh olmayman rahmatga ishlayman deyilsa u mantiq yo'q u joyda hech kim unday ishlamaydi ho'p dinni butun bu har xil gap so'zlar har xil mazhablar boshqalarni bir chetga suraylikda qur'onni o'zida yuz o'n to'rt surada o'sha olti mingdan ziyod oyatlarda eng asl negizi nima buni biz bilishimiz kerak eng asl negizni bilmasak bilmasak demak buni bilganimizdan keyin butun qolganlari tushunarli bo'ladi chunki ayni maqsadga xizmat qilyaptimi yo'qmi uni farqlash mumkin bo'ladi markaziy narsa markaziy narsa bismillahir rohmanir rohiym bu formula jihatida shu op buni ma'nosi nima ar rahman va ar rahim allohning ismlari bilan bu degani yaratgan narsalarni ya'ni ya rizqlar kiradi buni ichiga ularni qanday tasarruf etishni o'rgatgan rahmoni rahim shu yaratgan va o'rgatgan ollohning o'rgatgan ta'limoti bo'yicha ism degani bir konsepsiyani o'rtaga chiqishi buni endi yani sodda o'zbek tilida aytadigan bo'lsak bunday olloh bergan rizqlarni olloh o'rgatgan o'rinlarga tasarruf etish bo'ldi qur'ondagi butun diniy ta'limotlar tarbiyaviy oyatlar o'tmishdagi qissalar oxiratdagi sahnalar azob rohat va'dalari vaidlari iqoblari butun hammasini yig'ib kelgandagi gə. markaziy formula shu olloh bergan rizqni olloh o'rgatgan o'rinlarga tasarruf etish kimdir aytishi mumkin unda qanday bo'ldi ibodat nima bo'ladi jin va insni faqat o'zimga ibodat qilish uchun yaratdim deyilgan oyatlar nima bo'ladi bunga javob shuki meni javobim mana shu ibodat Alloh yaratgan rizqlarni Alloh o'rgatgan o'rinlarga va Alloh o'rgatgan miqdorda tasarruf etish infoq etish mana shu ibodat mana shuni bilgandan keyin uydirilgan din va qur'ondagi din orasida katta bir jarlik paydo bo'ladi orasida nihoyatda chuqur bir jarlik paydo bo'ladi ko'z oldingizga keltirib ko'radigan bo'lsangiz eski uydirilgan din davringizdagini qanday bo'lgan doimo namoz vaqtlari o'tib ketmasin mana vaqt bo'ldi уje minutlarni ham kechiktirmay o'qiyotgan insonlar bor hozir ham chunki allohni ibodati jiddiy narsa ular uchun lekin allohni ibodati jiddiy narsa bu qismi to'g'rida ritual badan harakatlari allohni ibodati emas sizni aldab kelishgan agar hozir ham shunga ishonib yurgan bo'lsangiz afsuski hozir ham aldashyapti bu ibodat emas ibodat deyilgan kalimani mana qur'ondan qur'onni mo'jizaligi bilasizmi nimada bugungi atamalarga muvofiq kalimalar abid degani ishchi degani xodim degani ya'ni birov yuklagan ishni ish egasi bergan haq evaz hisobiga bajaruvchi degani abd degani qul degan shu ishni qilishgan qullar birovni ishga yollaydi mana bu ishimni qilasan deydi va bir bir narsaga kelishadi evazga va shu ishni qiladi evaziga uni haqqini oladi mana shunga abd bo'ladi Alloh yaratgan Alloh o'rgatgan e, ta'limot va u ta'limotni amalga oshiruvchilar ana shular Allohning bandalari bo'ladi butun hamma insoniyat Allohning bandasi bo'lishini Alloh taolo e, amalga oshmasligini e'lon qilgan odamlarni ko'pi iymong keltirmaydi odamlarni ko'pi iymonga keltirdim deganlari ham shirk qo'shib iymon keltiradi odamlarni ko'pi aql ishlatmaydi odamlarni ko'pi haqni yomon ko'radi haqni karih ko'radi xullas ana shunaqa sanoqli oz qismdagi odamlar ular allohni mana shu ta'limotini qabul qilib bunga taslim bo'lib buni amalga oshiradigan insonlar bo'ladi payg'ambar davrida ham shunaqa bo'lgan undan oldingi payg'ambarlarni davrida ham shunday bo'lgan shuning uchun ko'pchilikka qarab turib bular bir narsani bilmasa bu yo'lda yurmasdi adashmasa kerak deb o'ylashingiz mumkin yo'q adashasiz ko'pchilik ko'pchilik bo'lgani uchun adashadi chunki ko'pchilik ko'pchilikka qarab ergashadi o'ylab ko'rib ergashmaydi kattalarga qaraydi ke agar bir narsaga aqli yetmasa ataylab aqli yetmaydigan chalkash qilingan bu uydirilgan ko'pchilikka qaraydi ko'pchilik kimga qaraydi köpçülük... ko'pchilik haligi ko'proq baqirib chaqiradigan kuch egalariga qaraydi tepaga ular mana shunday desa tinchgina ochqornim tinch qulog'im deb hop deb yuraveradi shu bilan ko'pchilik manzarasi shakllantiriladi va shu bilan aytiladiki mana butun ummat mana shunga ittifoq qildi qachon ittifoq qildi referendum bo'ldimi ovozga qo'yildimi saylovmi nima qani nega bizni xabarimiz yo'q o'zbekistondan qozog'istondan nechi kishi qatnashdi bu ummat ittifoq qilishida hech kim yo'q kimlardir chiqib ummat mana shunga ittifoq qilgan ummat tan olgan ummatni nomidan lag'mon iladi shuning uchun ko'pchilikka qaramaysiz agar oxirat ishi din ishi siz uchun shaxsan o'zingiz uchun chunki har kim o'zi uchun javob beradi jiddiy bo'ladigan bo'lsa dinni qur'onni markaziy va asosiy g'oyasi shu olloh bergan rizqni olloh o'rgatgan o'rinlarga infoq etish tasarruf etish taqsimlash butun payg'ambar va qarshisidagilar orasidagi ziddiyat mana shundan chiqqan bo'lmasa o'zingiz o'ylang bugun o'zbeklar orasida bir payg'ambar chiqsa endi yani boshqa hech qayerdan chiqmaydi payg'ambar farazan o'zbeklar orasidan bir payg'ambar chiqdi deylik ki, men butun insoniyatga payg'ambarman dedi o'zbeklarni kattalari o'ylab ko'radigan bo'lsa bu qanday imtiyozlar qanday siyosiy va boshqa boshqa foydalar manfaatlar keltirishini fahmlab yetishi qiyin emas arablar ham fahmlab yetgan agar bizdan payg'ambar oxirgi so, zamon payg'ambari chiqadigan bo'lsa butun dunyo barcha qavmlar tobe bo'ladi arablarga buni qo'llashi kerak edi qo'llash kerak edi qo'llashga tayyor edi ular rozi bo'luvdi tan olishga qabul qilishga chunki aytayotgan gaplari keltirgan risolati bu mavzudagi olimlar tarafidan tan olingan edi haqiqiy ular masalan ahli kitob olimlari aytishardi haqiqatdan to'g'ri muso haqida iso haqida tavrot injil haqida aytayotgan gaplari to'g'ri deb shuning uchun quronni qur'on e, ilohiyligida e, payg'ambarni shaxsidagi axloqi aqli zakovati idroki ishni tashkillashtirish liderlik sifatlari bularda muammo yo'q edi ular qarshi chiqqan narsalar bular emas edi bularni hammasiga rozi edi bitta moddaga qarshi chiqishdi ular bitta moddaga qarshi chiqqan modda shu ediki ehtiyojdan ortig'ini berish degan narsaga qarshi chiqdi abu lahab qarshi chiqdi abu jahl qarshi hmm, chiqdi makkani kattalari qarshi chiqdi makkani kattalari makkani mushriklari ya'ni o'zlarini ollohni sheriklari degan tirik shaxslar u tosh taxtalar emas tirik shaxslar e, ana shu ularni yo musulmon yo kofir qilib hal etuvchi o'lchov ana shu bo'lmasa rituallar hamma qiladi ritual munofiqlar ham qilar edi makka mushriklar ham qilar edi haj hajga hamma kelar edi qur'on nozil bo'lmagan davrda ham mushriklar davrida ham bu haj davom etar edi nima bor boshqa namoz namozni butun ahli kitob ham arablar ham umiylar ham hammasi o'qir edi qaysi o'lchov mana endi la ilaha illalloh deb musulmon bo'ldi yoki bo'lmadi belgilaydigan aniqlaydigan o'lchov nima ekanligi ehtiyojdan ortganini beradimi yoki bermaydimi shu edi bu bugungi materialistik postmaterialistik materialistik jamiyatlarda eng qiyindan qiyini mana shu um, bir tiyinni birovga berishdan ko'ra jonini berish osonroq shunaqa shaxsiyatlar ko'p juda la illha illalloh deb hech bir ritualni tark etmaydigan odamlar orasida ko'p vaqti kelsa seni aldab avrab turib cho'ntagingdagini olib qo'yishni payidagi odamlar ko'p mana shunaqa shaxsiyatlarni quron sinaymiz deydi qur'ondagi ilk nozil bo'lgan suralardagi ilk qissa ilk qissa mana shu ehtiyojdan ortganini berish yoki bermaslik bilan sinalgan qavmlar qissasi qalam surasi bor oltmish sakkizinchi sura u jeyda aytiladiki biz bularni sinadik ya'ni muhammad alayhissalomni qavmini xuddi bog' egalarini sinaganimizdek demakki allohni sinovi mana shu mo'l ko'lchilik berib sinaydi mo'l ko'lchilikni beradi va miskinlar bo'ladi bu mo'l ko'lchilikka muhtoj bo'lganlar ana shu muhtoj bo'lganlarga berasizmi yoki yo'qmi sinov shundan iborat bor yo'g'i shu boshqa sinov yo'q tajvidni qanday o'qiydi o'qimaydi u sinovemas yoki e falon masalada qanday aqidangiz qanday unda ham sinov yo'q yoki e falon kitobni falon mulloni kitobini o'qiganmisiz o'qimaganmisiz u ham sinov emas sinov qur'onda olloh sinov degan sinov ehtiyojdan ortganini muhtojga beryapsizmi yo'qmi mu? yani ana shu sinov ilk nozil bo'lgan suralarga qarang mana iqro bismila robbi kalla birinchi nozil bo'lgan oyat yaratgan robbingni ismi bilan qiroat qil bu qanday bo'ladi masalan mana bu bir kitob deylik mana bu bir kitob mustafa islom o'g'lini turkcha man ma'nolari mana bu joyda u muallif o'zini fikrlarini yozgan mana bu oyatni qanday tushunishi buni tushunish uchun muallif yozgan fikrlarni muallif nuqtai nazaridan tur o'qish kerak masalan bir sura haqida yozadi bu surada mana bunday bunday deyilyapti buning uchun mana bu mana bu mana bu manbalarda shunday deyilgan va hokazo hokazo buni muallifni asl yozgan odamni fikri nuqtai nazaridan o'qiydigan bo'lsangiz to'g'ri o'qiysiz bu bir joyda aytayotgan fikrni butunlay boshqa tarafga tortib ketadigan odam uni xato o'qigan bo'ladi yaratilish yaratilish bilan bog'liq xuddi shunday yaratilgan borliqni jamlash va tarqatish qiroat bu jamlash va tarqatish buni yaratuvchi qaysi maqsadda yaratgan bo'lsa xuddi haligi kitobni qaysi maqsadda qaysi ma'noda yozgani shunga uyg'un sifat uh, tarzda o'qish kerak bo'ladigan bo'lsa um, yaratilishni ham ana shu yaratuvchi o'rnatgan qonuniyatlarga muvofiq tasarruf et qur'on oyatlarini orasidagi olti ming nechi oyatdan birinchisi mana shu eng birinchisi mana shu robbing yaratgan qanday yaratgan bo'lsa xuddi shunday jamla va tarqat qiroat deganda o'qishda ham xuddi shu qator yozilgan harflarni yig'asizda yig'ib turib bitta qilib berasiz masalan q u r o n alohida harflar bor hammasini yig'ib turib bitta qilib berasiz quron deb bu ham qiroat ammo asl ma'nosi farqli narsalarni yig'ib bir butun qilib jonli tarzda o'rtaga chiqarish qur'on nuzulidan oldin arablar endi unaqa juda kitob o'qiydigan kitobxon millat bo'lmagan ularni hayoti shu şu chorvachilik shunaqa bilan bo'lgan ular um, bir tuya bir urg'och tuya uh, bo'g'oz ekanligini bilingandan keyin bunga shunday deyishardi qoraat annaqat bu tuya qiroat qilyapti deyapti qiroat qilyapti qoa bu degani tuyani basadonida yangi bir jon can, jonliq paydo bo'lishi uchun hayotiy unsurlar jamlanishi boshlandi degani ya'ni bir jonli bir narsa vujudga kelish jarayoniga kirishildi degani qur'ondagi baqara ikki yuz yigirma sakkizda ham quruq kalimasi ana shuni bildiradi bir ayol ajrashgan taloq bo'lganidan keyin boshqa erga tegishdan oldin uch quruq kutadi deyilgan buni ba'zilar uch hayiz muddati deyishadi uch poklik muddati deyishadi bu endi vaqt jihatidan u xato emas ana shuncha muddat kutadi lekin quruq kalimasini ma'nosi hayz ham emas poklanish ham emas balki vujudda yangi bir embrionni yarat yangi bir organizmni jonli organizmni yaralishi uchun barcha hayot tashuvchi unsurlarni bir nuqtaga jamlanish harakati bir nuqtaga jamlanib ana keyin bir butun bo'lib chiqadi dunyoga ana shu quru kalimasidagi ma'no shu qur'on kalimasida ham ana shu ma'no bor butun hayotga taalluqli o'tmish bo'lsin qur'on muzuli hozirgi davr bo'lsin kelajak bo'lsin moddiyat bo'lsin ma'naviyat bo'lsin butun hamma ma'lumotlarni jamlanib bir butun holatga keltirilgani olloh qanday yaratgani bor va alloh qanday o'rgatgani ana shu shu qur'onda jamlangan xullas birinchi nozil bo'lgan oyat robismi rob yaratilishga muvofiq jamla va tarqat agar shunga amal qiladigan bo'lsangiz qolgan olti ming nechaam oyatga avtomatik amal qilayotgan bo'lasiz chunki undan keyingi oyatlar mana shunga amal qilmaganlarni amal qil degan chaqiriqlar ikkinchi oyatda insana min alaq yoki yani min alaq insonni alaqdan yaratgan yoki yani inson alaqdan yaratilgan alaq degani zaif degani va zaifga loqayd beparvo qarab tashlab qo'ymadi degani ana shu ikki oyatni o'zidan butun suralarni boshiga bismillahir rohmani rahim formulasi chiqarilgan bu degani olloh yaratgan va o'rgatgan e, ismlar ta'lumotlar asosida degani bunga amal qilinadigan bo'lsa qur'onga amal qilingan bo'linadi va qur'ondagi dinni markaziy buyrug'ini amalga oshirilgan bo'ladi markaziy va asosiy buyruq amalga oshmasa qolganlari foyda bermaydi istagancha ritual namozlar o'qilishsin istagancha xatmu qur'onlar qilinsin istagancha amru ma'riflar qilinsin nihoyatda his tuyg'ularni jo'shtirib ko'z yoshlar selday oqib hech qanday foydasi yo'q chunki asosiy ish amalga oshmagan mana ollohni yaratgani va insonga o'rgatgani dedik rahmoni rahimni mana qarang atrofga borliqqa nisbatni qarang ollohning yaratgani bilan o'rgatganii nisbatini ollohning o'rgatgani mana mana shu bitta kitobda jamlangan mushof bu bitta kitobda jamlangan ammo allohni yaratgani bu dunyo yana nechtayam planeta va nechtayam galaktika nechtayam milliard milliard galaktikalar oradagi nisbatni ko'ryapsizmi dindagi buyruqlar 90 necha foizi mana shu berilgan rizqlarni to'g'ri taqsimlash bilan bog'liq ya'ni buyurilgan buyruqlarni ana shu to'qson foizi shu bilan bog'liq qolganlari allohni ta'limotlarini o'rganish va o'rgatish bilan bog'liq ta'limotlarni o'rganish va o'rgatish ham aynan ana shu rizqni to'g'ri tasarruf etishga yo'naltirilgan yo'naltirilgansolotni qoyim qilishadi va zakotni berishadi doimo ikkalasi yonma yon keladi solot va zakot namoz va zakot deb olaylik mayli Əm... nega kunda 5 mahal namoz deb juda tortishuvlar bo'ladi nega zakot haqida hech tortishuv yo'q nega chunki og'ir keladi chunki berishni istamaydi shuning uchun u mavzuni yilda bir ikki yarim pроцент deyilgan nega unda har solat deyilganda de, yonida zakot deyilyapti bir yilda bir ikki yarim protsent bo'lsa buni zikrdagi takrorlar tə, ham shuncha nisbatda bo'lishi kerak emasmi yo'q ataylab fiqlarni yashirishgan yangidan yozib chiqishgan muhammad alayhissalomga qarshi bo'lgan insonlar hayoti mobaynida berishni istamadi ana shuning uchun urushdi badir jangi nima uchun edi Badr jangi ana shu mol mulkni tortib olgani va u mol mulkni qaytadan yana o'ziga olish masalasidagi jang keyingilari undan o'cha olish va oxirida muhammad alayhissalomni vafotidan keyin avvalgi to'rtta xalifani istisno qilaylik chunki ular otadan o'g'ilga emas undan keyingi ummaviy va abbosiy davridagi fiqh kitoblari shariat kitoblari mazhab kitoblari aynan o'sha ehtiyojdan ortig'ini berishni istamagan bunga qarshi chiqib payg'ambar bilan urushib o'tganlar tarafidan yozilgan endi o'zingiz o'ylang hayoti bo'yicha ota bobolari bermaymiz deb payg'ambar bilan urushib o'tgan bo'lsa bolalari buni boshqacha qanaqa bo'lishi mumkin ular shu bermaymiz deganda qoli rasululloh deya payg'ambar nomidan yolg'onlar uydirib hujjatlashtirishgan yilda bir ikki yarim protsent berilsa bo'ldi soqit hech kim unga kelib zakot deyolmaydi ya'ni bu to'lig'icha e, boylar uchun maxsus yozilgan bir qo'lbola fi bular men sizlarga hozir bitta oyatni o'qimoqchiman Ya, mücadele surası. Haşr surası bana. Haşr surası. 59. sura. Bana 7. yetinci ayet. Allahu bilah min shaitan Ma afa Allahu ala Rasulih min ahli al Qur'a. Allah öz Rasulüge, kışlak şehir ahleden yığıp bir gana. Falillahi ve Rasul. Allah'ın iki ve iki niki. ki valizil kurba yakınlarga birladı. valiyatama yetimlarga beriladi ikki o'lmasakin miskinlarga beriladi uch va ko'chada qolganlarga beriladi to'rt ya'ni kelgan daromad birinchi navbatda mana shu to'rt toifaga beriladi bu buyurilgan buyruq amri maruf va nahiy munkar sistemasini ko'rsatmoqchiman sizlarga mana shu uh, infoq etish misolida yakuna, e minkum. La yakuna e minkum bu nima uchun bundan ko'zlangan maqsad quyidagi kay la yakuna yakunaaiya i minkum bu orangizdagi boylar ichida aylanadigan davlat bo'lmasligi uchun ko'ryapsizmi qur'ondagi buyruqlar buyruq va qaytariq shaklida keladigan bo'lsa bilingki ikkalasi bir birini ziddi ikkita qutb masalan ollohga ibodat qilinglar unga sherik keltirmanglar demakki allohga ke ibodat qilish degani unga shirk keltirishni ziddi shirk keltirish degani allohga ke ibodat qilishni ziddi mana shuni misolida bu joyda aytilyaptiki tushgan daromad mana shu to'rtta muhtoj toifaga taqsimlanishi kerak aks holda aks holda bo'lmasligi kerak narsa istalmagan narsa olloh istamagan narsa xush ko'rmagan narsa yuzaga keladi bu faqatgina boylar orasida aylanadigan narsa bo'ladi bugungi kunda va butun o'tmish mana shundan iborat muhtojlarga berilmasligi qonunan dinan joriy etilganidan keyin butun boyliklar olloh osmondan yog'dirib yerdan undirib bergan rizqlar faqat boylar orasida aylanadigan narsaga aylandi bir boy ikkinchi boyga uchinchi boy to'rtinchi boyga ular borib borib qirol nima edi sulton amir podshoh xon voliy prezident hokim prokuror va hokazo a hokazo bo'lishadi ammo alloh taolo ko'rsatgan mana bu to'rtta o'rin zil qurba yaqinlar valiyatama yetimlar boquvchisi yo'q bo'lganlar volmasaki o'zini o'zi boqa olmaydiganlar va g'irt ko'chada qolganlar bularni kim o'ylaydi hech kim o'ylayotgan yo'q yuz yillardir mana shunday kelyapti atrofga qarang mana o'zingiz yashayotgan joyga bugungi yigirma birinchi asrda yetti milliard insoniyatni ikki milliardi och hali bir to'yib yegan kuni bo'lmagan ikki milliard och bu bir kun emas ikki kun emas ming yillardir shunday kelyapti nima uchun chunki alloh taolo o'rnatgan qonunga zid qonunlarni qonunlashtirib olgan fi degan shariat degan din degan mazhab degan fatvo degan hadis degan va eng yuksak eng oliy nomlarni bergan maqsad mana shunga zid zid narsani qonunlashtirish rasul sizlarga bersademak nimaiki bersa olinglar faqat uni ortig'iga yo'l yo'lqinmanglar degan anta sizlarni agar bir narsadan qaytarsa qo'y deb to'xta deb man etsa undan tiyilinglar buni hadis deb olishadi maqsad nima maqsad tepada butun bu kelgan daromad boylar orasida aylanishini olloh istamagan olloh qaytargan va bundan bundan alternativa berilgan muhtojlarga ber ana shunda boylar orasida aylanadigan narsaga aylanmaydi lekin afsuski yuz yillardir ming yillardir aldab kelyapti bu nimalar dinni kattalari va sodda xalq ham ishonib kelyapti sizlarga takror aytaman aldashyapti sizni olloh nomidan din nomidan aldashyapti shuning uchun aqlingizni ishlating oxiratda siz o'zingiz uchun o'zingiz javob berasiz hech bir mullaga kelib sizga javob bermaydi shuning uchun alloh taolo haq va botilni ajratib ola oladigan aql bergan har kimga soxtani soxta ekanligini bilgandan keyin bo'ldi shunga yarasha munosabatni uzil kesil qilish kerak nechi marta aldanishi kerak bir inson alloh taolo bu dinni yolg'on ekanligini hech bir ishga yaramasligini ko'rsatdi afg'onistonda ko'rsatdi eronda ko'rsatdi mana turkiyada ko'rsatdi ishit misolida ko'rsatdi tojikistonni yani urushida ko'rsatdi mana o'zbekistondagi mana bu sharmandaliklarda de ko'rsatdi yana qanday yani nechchi marta ko'rsatish kerak qurayshga kelgan oyatlarni birinchi buyrug'i yani mana Quraysh degan sura bor 106 yuz sura birinchi buyruq shu fal yabudu robbi hadal bayt mana yani shu baytni robbiga ibodat qilsinlar Uh, ibodat davomida keladi qanday ibodat qilish va qizig'i shundaki namoz o'qisinmi yoki ro'za tutsinmi yoki tavof qilsinmi haj qilsinmi qanday ibodat qilsin degan savolga javobida keladih minjo ularni ochlikdan to'ydirgan zot bu roahmon ismiga muvofiq keladi va amanahum min havf ularni xavfdan omonlik tinchlik xotirjamlik bergan mana shu ikkita ne'mat u joyda eslatiladi alloh taoloni qurayshga bergan ne'mati mana shunday robga ibodat qilsinlar bu nima degani ular ham aynan mana shu ne'matni o'z qavmida va atrofida joriy etsinlar oshlarni to'ydirsinlar boshpanasiz ko'chada qolganlarga boshpana bersinlar shundoq ham tushunarli undan keyingi suradadin mana shu dinni ya'ni bir sura ki ollohni bu ikkita buyrug'idan iborat dinni yolg'onga chiqaruvchini ko'rdingmi mana u deb turib aynan o'sha taomlantirish miskinni va boshpanasi yo'q himoyasi yo'qni himoyasiga olishni rad etadigan himoyasizni itarib haydaydi miskinga taom bermaydi ana shuni dinni yolg'onga chiqaruvchi deydi dinni yolg'onga chiqarish konkret amallar bilan o'lchanadi qur'onda mazhablarda endi hayoliy narsalar falon bir kalimani aytib yuborsang dindan chiqding allohu akbarni oldiga agar ani uzatib kesib aytadigan bo'lsang a, a, a allohu akbar desang unda alloh eng ulug'mi degani bo'ladi sen shubha ostiga olgan bo'lasan shu bilan kofir bo'lasan alfozu kufr degan ro'yxatlar tuzishgan mana bu narsani bundayroq aytib yuborsang kofirsan anavaytni undayroq qilbyuorsang kofirsan bular cho'pchaklar qur'onda kонкреt ishlar bor u oldi qoshda hayolparastlik u mullalarni uyqusiz kechalardagi hayollari emas konkret olloh taolo nihoyatda jiddiy zot u yaratilgan narsalarni qanday taqsimlash bu buyoqda ochlar bor ikki milliard masalan hozirgi kunda mana hozir soat nechi bo'ldi mana shu hozir yer yuzida ikki milliard och bor qanday hal qilinadi bu shuning uchun alloh bergan rizqni ehtiyojdan o'zingga ehtiyojingdagini olasan qolganini muhtojga berasan bugungi kunda e, dunyodagi masalan nechi protsent deydi o'n protsent taxminan balki sakkiz bo'lishi mumkin balki o'n ikki bo'lishi mumkin balki besh bo'lishi mumkin o'rtacha o'n protsent odamni qo'lida to'qson protsent butun dunyodagi boyliklar resurslar qolgan to'qson protsent hech narsaga ega emas to'qson protsent aholi bu sakkiz milliardni yetti milliard atrofidagi hech narsaga ega emas ollohni yuborgan dini mana shunaqa jiddiy va global muammolarni hal etish uchun yuborilgan buni bir qavm miqyosida amalga oshirsangiz ham yuz foiz gullab yashnatadi hamma hammayoni global miqyosida amalga oshirsangiz ham birday gullab yashnatadi tarixda bu isbotlanganligi buni eng o'chmas misoli hisoblanadi yusuf alayhissalom ochlik yetti yil ochlikda hammani qutqarib olib chiqdi payg'ambarlarni qiladigan ishlari mana shular muhammad alayhissalom keltirgan risolati mana um, shu edi keltirgan risolatidagi markaziy narsa va eng katta ziddiyat va to'qnashuv keltirgan masala mana shu edi muhammad alayhissalom vafot etgandan keyin ham hech kim bir mushrik bo'lib ketmadi namozni mayli o'qiymiz deyishdi la ilaha illalloh mayli aytamiz deyishdi chunki bilardiki bular praktik hech bir qiymati yo'q butun bular bu asoslardan chiqadigan amaldagi praktik qiymat ehtiyojdan ortganini berasanmi bermaysanmi bersang butun bu aytilayotgan narsalarni tasdiq etgan bo'lsan sadaqa degani shu bermasang butun bular hammasi hech bir ishga yaramaydigan shunchaki shunchaki og'zaki narsalar afsuski undan keyingi bir ming to'rt yuz yilni bir ming nechi yuz yili bermaslik qonun mashru qilindi shariatni asosi bermaslikka aylantirildi shuning uchun butun ummat o'laroq eng orqadamiz moun surasini keyingi qismida bularga ergashuvchilarga vayl e'lon qilinadi favoylun lil musollin ana shu dinni yolg'onlaguchilarga ergashuvchilar boru birgina quraysh emas u joyda dinni yolg'onlaguchi quraysh markazdagi qavm atrofdagi ularga taqlid qilib ularga havas qilib ular qanaqa mashina minsa bular ham shunaqa mashina minadigan ular qanaqa sigaret cheksa bular ham shunaqa sigaretni qimmat bo'lsa ham olib shunga havas qilib ergashib o'xshagisi kelib yurganlar bor edi boshqa arab qavmlar boshqa kattalar men Əm... bugungiga o'xshatyapman mashina desa u paytda tuya edi mashina emas edi deb ana ushladik deb sevinib yurmanglar Əm... ularga vayl e'lon qilinadi yani ana shu dinni yolg'onlaguvchilarga ergashuvchilar ularga vayl e'lon qilingan bugun dinni yolg'onlaguvchilarni boshida arablar keladi va unga havas qilib ularga ergashuvchilar atrofda o'sha arablardan şey, aldaza olayotgan intellektual nuqsoni bo'lgan din peshvolari keladi arab arabbo'lmaganlar orasida yakuniy shu alloh taolo yaratgan rizqlarni o'zingizga ehtiyojingiz miqdorida olasiz iste'mol qilasiz ortganini boshqa muhtojlarga berasiz dinni buyurgani markaziy buyrug'i shu butun ta'limotlar yo'nalgani mana shunga yo'nalgan mana shunaqa shaxsiyatni yetishtirish uchun yo'naltirilgan agar bu bo'lmaydigan bo'lsa ahli kitob mana qancha kitoblar nozil bo'ldi yoki mana arablarga qancha narsa nozil bo'ldi e, hech bir ishga yaramaydi